Joriy yilning 15-noyabr kuni Metallurg madaniyat saroyida Toshkent viloyatida bo'shab qolgan o'ringa O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zosi saylovini o'tkazish bo'yicha qo'shma majlis bo'lib o'tdi. Unda Senat a'zolari viloyatimizning tuman shaharlaridagi xalq deputatlari va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. Majlisda Markaziy saylov komissiyasi raisi Zayniddin Nizomiddin Xo'jayev so'z olib, nomzodni saylash to'g'risida yig'ilganlarga atroflicha ma'lumot berdi. Ochiq ovoz berish orqali oddiy ko'pchilik ovoz bilan maslahat kengashi saylandi. Saylov kodeksiga ko'ra majlisga rais etib xalq deputatlari viloyat kengashi deputati Farhodbek Umarov saylab olindi. Shundan so'ng majlisda ishchi hay'ati O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zoligiga nomzodlarni ko'rsatish bo'yicha maslahat kengashi, majlis kotibiyati sanoq komissiyasi a'zolari ochiq ovoz berish yo'li bilan saylab olindi. Senat a'zoligiga Toshkent viloyati hokimi Zoir Mirzayev nomzodi ilgari surildi. Shundan so'ng yig'ilishda deputatlar nomzodning faoliyati, hayot tajribasi, ishchanlik, tashabbuskorlik, tashkilotchilik fazilatlari to'g'risida o'z fikr-mulohazalarini bildirdilar. Deputat oyligi bo'lmasa, maoshi bo'lmasa, uyida bola-chaqasiga agar kompostni qilmasa, qanaqa xalqqa yordam qiladi deb shu maqsadda Zoir Mirzayev chiqdi. Yig'ilish davomida 1970-yildan 1985-yilgacha Toshkent viloyati obkomi sifatida ishlagan Mirza Mahmud Musaxonov hayot yo'li to'g'risidagi videolavha namoyish etildi. 20 yillab Mirza Mahmud uchun ishlagan odamlar menga o'zini darg'in yoza boshladi. Qo'shma yig'ilish yashirin ovoz berish jarayonlari bilan davom etdi. Sanoq komissiyasi xulosasiga ko'ra, qo'shma majlisda 643 nafar deputat ishtirok etib, ovoz berish jarayonida ularning barchasi qatnashgan. Zoir Toirovichni mana shu senatga tayinlashdi. Bu eng to'g'ri nomzod deb bilaman. Chunki bu inson nafaqat rahbar, bu inson mehribon, bu inson ishbilarmon, bu inson mana shu ko'p joylarda xalq bilan uchrashuv bo'lganda o'zim ham o'shda ko'rganman, murojaat qilgan odamni albatta qanaqa murojaat bo'lishdan qat'iy nazar, qanaqa sohadan bo'lishdan qat'iy nazar ijobiy hal qilganlar, xalqni ichida mehr qozaganlar, mehrga sazovor bo'lganlar, ishonchni oqlaganlar. Shuning uchun men bularni Toshkent viloyatidan senatlikka eng ma'qul nomzod deb bilaman. Yana bitta narsani aytib o'tmoqchimanki, boshqa viloyatlar Toshkent viloyatiga hokimi bo'lganligi uchun juda ham havaslari kelgan. Shunday odam shu Toshkent viloyatiga hokim bo'ldi. Endi bu Toshkent viloyati albatta har jabhalarda yuqori cho'qqilarga erishadi deb ishonch bildirgan. Buni biz guvohi bo'lib turibmiz. Qo'shma majlisda deputatlarning 641 nafari nomzodni yoqlab ovoz bergani ma'lum qilindi va Zoir Mirzayev mutlaq ko'pchilik ovoz bilan Oliy Majlis Senati a'zosi etib saylandi. Yig'ilish so'ngida Zoir Mirzayev so'z olib, bildirilgan ishonch uchun xalq vakillariga minnatdorlik bildirdi. Xalq deputatlari Toshkent viloyati tuman va shaharlari kengashlarining qo'shma majlisi shuning bilan o'z ishini yakunladi.